Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Turkmanistonda yangi prezident. Siyosat o'zgaradimi? Uyg'urlar adolat so'ramoqda. Xitoydan va butun jahondan. Iroq AQShning yuzlab milliard dollari tinchlik o'rnata oladimi? Bu va boshqa dolzarb rang-barang mavzular tafsiloti bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imomova. Turkiy xalqi uyg'urlar davlatchilik uchun kurashib kelayotgan yirik etnik guruhlardan biri. Hozirda jahon bo'ylab 20 millionga yaqin uyg'ur bor. 10 millionga yaqini Xitoy g'arbida, Xinjiang muxtoriyatida. Uyg'urlar ta'birchi esa Sharqiy Turkistonda istiqomat qiladi. Markaziy Osiyo va g'arb davlatlarida ham uyg'urlar millionlarni tashkil qiladi. Xitoy terrorchi va bo'lginchi deb biluvchi uyg'urlar shu ayblar ostida hatto dunyodagi eng zulmatli daryoqlardan biri. Guantanamo qamoqxonasiga ham borib qolgan. Uyg'ur masalasi murakkab global muammo. Uyg'urlar o'zlarini zamonaviy tarixda eng ko'p zulm va sitamga uchragan xalq deb biladi. Asosiy zulmkor Xitoy. Xitoy Uyg'ur millatini tak-tugi bilan qirib tashlashga ahd qilgan. Asosiy maqsad Uyg'ur millati kelajagini saqlab qolish, deydi Jahon Uyg'urlari Kongressi rahbari. O'tgan yili xalqaro tinchlik uchun Nobel mukofotiga ko'rsatilgan Robiya Qodir. Hozir ayni paytda Amerika hukumatı va boshqa bizni qo'llagan Yevropa parlament va kishilik huquq tashkilotlari Amnesty International, Human Rights Watch, aşınak teşkilatlar ve State Department, Congress, Uyghurlara, Uyghurların hazır kişilik hukukta duç gelen kinçilikleri ve hazır ki Uyghur halkını Xitay hükümetinin etnik yarışarının tazlap tübütüş, millet süpütü de yoktuş, ciddileştirgen, tizletken bir devirde Amerika hükümeti mi Uyghurlığa tutkan özününki yardımını ciddileştirip, yanımı yukur basıp götürüp, Uyghurlar için Kongres'in içi de Uyghurların siyasetini Amerika'nın yardım kıladığı taşkı siyasetine kirgizip kanunla akıllaş gerek. Erkinlik kuchisi bo'lmish AQSh, deydi faol. Uyg'urlar xalqaro qonunlar asosida o'z taqdirini o'zi belgilashiga haqqi borligini anglash lozim. Yaqinda Xinjiang Uyg'ur muxtoriyatida Ismoil Samad ismli faol Xitoy hukumatiga qarshi fitna uyushtirganlikda aybdor deb topilib qatl etilgan. Husayn Jalil ismli yana bir faol Kanada fuqarosi bo'lsa-da Xitoyda qamoqda o'tiribdi. Toshkentdan uylangan Jalil O'zbekistonda ushlanib, Xitoyga ekstraditsiya qilingan. Imomlik qilib kun ko'rgan Jalil ekstremizmda Xitoy rasmiylariga nisbatan hujumlarda ayblanadi. Lekin O'zbekiston hukumatı hozirgi diktator boshliqlari, hozirgi O'zbekiston diktator siyosati Xitoy diktatorlari bilan bir yerdan chiqqanligi uchun Xitoy diktatorlariga dunyo qonuniga xilof holda, xalqaro qonunga xilof holda o'zi bir davlat bo'lish sifati bilan o'zining davlatlik siyosatiga xilof holda O'zbek xalqining irodasiga xilof holda Husayn Jalilni Shanghai hamkorlik tashkilotining qonuniga bo'ysundirib turib Xitoy hukumatiga o'tkazib berdi. Xitoy Markaziy Osiyoga so'zini o'tkazmoqda, deydi Robiya Qodir. Rasmiy Pekin nazarida esa Uyg'ur jangarilar Xitoy davlatiga rahna solmoqda. Sharqiy Turkiston islomiy harakati bir paytlar AQSh tomonidan terror guruhi deb tan olingan, biroq 2005-yilga kelib tashkilot qora ro'yxatdan chiqarilgan. AQSh Afg'onistonda Talibonga qarshi urush ochganida 25 Uyg'ur qo'lga olingan va Kubaning Guantanamo bo'g'ozidagi AQSh qamoqxonasiga jo'natilgan. 22 nafari Sharqiy Turkistondan, 1 nafari Saudiya Arabistonidan va 2 nafari Qozog'istondan. 2003-yilda AQSh ularning ko'pini gunohsiz deb topgan. Qozog'istonliklar va Saudiya Arabistonliklar vataniga qaytarilgan. 5 Uyg'urga Albaniya boshpana bergan. Hozirda Guantanamoda 18 nafar Uyg'ur bor. Albaniyaga ketganlarning biri aslida O'zbekistonlik ekani ham aytiladi. Advokatlarning aytishicha ularni AQSh bilan hamkorlik qilgan mahalliy jangarilar jumla Afg'oniston o'zbeklari tutib bergan. Har bir mahbus uchun AQSh 5000 dollargacha mukofot bergan. Nyu-Yorkda asoslangan Konstitutsion huquq markazi xodimi Wells Dixon fikricha har bir inson aybsizmi, aybdormi huquqiy himoya bilan ta'minlanishi lozim.
uyg'urlarga boshpana berishga moyil davlat topish qiyin bo'lyapti, dedi u. Bu mahbuslar terrorchi emas. Guantanamodagi yuzlab mahbuslarni himoya qilayotgan advokatlardan biri sifatida shuni aytamanki, bu uyg'urlar Xitoy zulmidan qochib, Afg'onistonga borib qolgan. Ularni Xitoyga aslo yubora olmaymiz, chunki ularni din va millati uchun sudga tortishadi. Boshpanasiz ekani tufayli ham 5 yildan beri qamoqxonada o'tiribdi. So'nggi xabarlarga ko'ra, uyg'ur mahbuslar Guantanamoning 4-chi lageridan erkinroq boshqalar bilan muloqot qilsa bo'ladigan joydan 6-chi lagerga, qattiq tartibdagi zonaga ko'chirilgan. And Camp 6 is a new permanent prison facility in Guantanamo and it's a very very bad. 6-chi lager AQShning eng mahkam qamoqxonalaridan, o'ta qattiq tartibdagi turma. Har bir mahbus yolg'iz izolyatsiyada saqlanadi. Atrof temir bilan o'ralgan xolos. AQSh hukumati uyg'urlar nega ko'chirilganini tushuntirmayapti. Juda norozimiz. Agar yaqiningiz Guantanamoda o'tirgan bo'lsa, Nyu-Yorkdagi Konstitutsion huquq markaziga xususan Charles Dixonga murojaat qilishingiz mumkin. Maktublarni quyidagi manzilga yo'llang. Zarur ma'lumotlarni Amerika ovozi veb-sahifasidan, amerikaovozi.com'dan ham topishingiz mumkin. Uyg'urlar asosan Amerika xalqi yordamiga tayanadi. Chunki Xitoy bilan hamkorligi sabab qardosh xalqlarning hukumatlari uyg'ur masalasiga aralashishni ma'qul deb topmaydi. Robiya Qodir fikricha Markaziy Osiyoning bunga hali haddi sig'maydi. Biroq Turkiya bunga qodir. Turkiya xalqi uyg'urlarni yaxshi ko'radi, tushunadi, ammo rasmiy Anqara mardlik ko'rsata olmayapti, dedi Robiya Qodir. Turkiya o'zini musulmon davlatlarining ichida demokratiya bir davlat deb butun dunyoga e'lon qilgan ekan, o'sha so'zida turib, o'zining bizni turk sifatida emas, oldi bilan demokratiya sifatida o'z qarindoshlarini bag'riga elish kerak. Yaqinda Germaniyaning Myunxen shahrida Jahon Uyg'urlari kongressiga asos solandi. 11 farzandning onasi Robiya Qodir rahbar etib saylandi. Xalq ma o'zining ishonchini topshirdi. Mening xalqim o'zining orzusini, o'zining ishonchisini, o'zining maqsadini, hamma narsini menga topshirdi. Demak, men oldi bilan xalqimga rahmat aytaman. Xalqim bir ovozga keldi. Bizning maqsadimiz tinchlik bilan, demokratiya bilan, kishilik huquq da'vosini qilish orqali Xitoy hukumatining hozirgi Uyg'urlarga selayotgan zo'ravonligini oldi bilan qarindosh millatlarimizga anglatish va butun dunyodagi demokratiya davlatlariga anglatish. Xitoy hukumati Xinjiangda uyg'urlar to'q yashamoqda, deydi. Uyg'urlar esa buning aksini aytadi. Xalq doimiy qo'rqinch ostida, deydi biz bilan suhbatda bo'lgan uyg'ur faollar. 60 yoshli Robiya Qodir uyg'urlarning onasi va rahnamosi. Xitoyda davlat dushmani deb e'tirof etiladi. Bir paytlar Xitoydagi eng boy tadbirkorlardan hisoblangan Robiya xonim hukumatni tanqid qilgani uchun 6 yil qamoqda o'tirib chiqqan. Hozirda ikki o'g'li turmada. Uyg'ur masalasi haqida internetdagi sahifamizda bafurja tanishishingiz mumkin. Lavhamizni dinglab tomosha ham qilasiz. Mavzu yuzasidan fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz.